Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. To'ng'ichbek akademiyasiga xush keldingiz. Qani, bugungi mavzumiz nima ekan? Bugun biz siz bilan birga ingliz tilidagi quyidagi mavzuni ko'rib o'tamiz. Mavzumiz at the market, ya'ni marketda, yoki bo'lmasa o'zbekcha tarjima qilsak agar, bozorda, yoki bo'lmasa marketda. Unda darsimizni tinglashga tayyormisiz? Qani, boshladik. Bugungi mavzularimiz fruit and vegetables. How much does it cost? Being healthy. Grammar rules. Countable and uncountable nouns. Demak, bugün biz siz bilan birga meyvalar va sabzavotlar haqida hamda narxlar haqida bu necha pul turadi savoliga javob olamiz hamda sog'lom bo'lish uchun nimalarni iste'mol qilishimiz kerak. Keyingisi esa grammatik qonun-qoidalar sanaladigan va sanalmaydigan otlarni ko'rib o'tamiz. Bolajonlar, boshladik. Look and match. Qarang va joylashtiring. Floor, lemonade, chips. Xo'p, floor un. Rasmda qaysi biri un? To'g'ri, bu un. Bu yerga 1 deb qo'yamiz. Keyingisi lemonade, limonata. Keyingisiga 2 deb qo'yamiz. Limonata, uchinchisi esa chips. Xo'p, keyingisi albatta kartoshkadan tayyorlanadigan chips ekan. 3 deb qo'ydik. Read and answer the question. O'qing va savollarga javob bering. Xo'p, bu yerda Aziz va uning oyisi orasidagi dialogni ko'rib o'tamiz hamda rasmlarga qaraymiz. Qani, nimalar bor ekan? Savollarga javob bering debdi. Nuqtalar o'rniga kerak bo'lgan xo'p, meva yoki sabzavotlarni joylashtirib o'tamiz. Tayyormisiz bolajonlar? Unda qani, ketdik. Aziz, hello mom. What is for lunch? Assalomu alaykum oyijon. Tushlikda nima bor? I am hungry. Man ochman. Is there any? Okay. Is there any? Is there any? Is there any food? Biror bir yeydigan narsa bormi? Sausages, chips and tomatoes. Okay. Demak, sosiskalar, chipslar va tomatoes, pomidor bor. Hmm. Okay, where is the sausages? Here. Okay, you are right. Where is the chips? Here. You are right. And where is the tomatoes? Here. Okay. Demak, chips, sosiska hamda pomidor. Keyingisi, great. Juda ham yaxshi. My favorite. Is there any juice? Juda ham yaxshi. Man bularni yaxshi ko'raman. Xo'p, sharbat bormi oyijon? Mom, no, yo'q. There is no juice. Demak, biz bu yerda there is zeradni ishlatamiz. No, there is no juice. Okay? There is no juice. Demak, sharbat yo'q. There is some tea. Choy bor. Hmm, sharbat yo'q ekan. Unda sharbatni ustini uramiz. Chunki sharbat yo'q, choy bor. Aziz, okay. I would like black tea with lemon. ... Is there any fruit? Okay. Can I take black tea with lemon? I would like black tea with lemon. Okay. Can you give me or can I take? Can I take? I would like black tea with lemon. Bo'pti oyijon, maylim olsam. Man limonli qora choyni yaxshi ko'raman. Hmm, is there any fruit? Black tea with lemon. Okay. Is there any fruit? Sir. Demak, biz dialogni to'ldiryapmiz, to'g'rimi? Xo'sh, is there any fruit? Qanaqadir meva bormi uyda? Yes. There are bananas and apricots. There are. Chunki bu yerda ham bananlar, ham da o'riklarni kelganligi uchun, ko'plik bo'lganligi uchun zerani ishlatamiz, to'g'rimi? Agar bitta bo'lsa edi, there is ishlatardik. Ko'p bo'lganligi uchun there ishlatamiz. There are bananas. Okay, qani, bananlar bu yerda hamda apricots. Hmm, o'rik bu yerda, to'g'ri. Apricots. O'riklar. No, I don't like them. Hmm. O'riklar. Ya, oyijon, bilasiz-ku, men o'riklarni yaxshi ko'rmayman. Apricots. Ya'ni men o'riklarni yaxshi ko'rmayman. Apricots, mom.
Mam, qo'yishimiz mumkin. Oyijon, bilasiz-ku, men o'riklar yaxshi ko'rmayman. Oyisi, sorry, you can eat bananas. Unda sen bananlarni yeyishing mumkin. Uzra, o'g'lim. Unda sen bananlarni yeyishing mumkin. Sorry, you can eat bananas. Then, nuqta nuqta, go and wash your hands. Lunch is ready. You can eat bananas. Then, nima ekan? Unda uzra, o'g'lim, sen bananlarni keyin yeyishing mumkin. Then, nima deymiz unda? Nima deymiz, bolajonlar? Xo'p, birinchi ovqat deyiladimi, choy ichiladimi, yo'q bo'lmasa meva yeyiladimi? Birinchi ovqat deyiladi, keyin nima qilinadi? Choy ichiladi, keyin esa meva yeyiladi. Unda you can eat bananas. Then you can drink tea. Okay. Sen unda bananlarni yeyishing mumkin, keyin choyni ichishing mumkin. Go and wash your hands. Xo'p, qo'llaringni yu. Lunch is ready. Tushlik tayyor. Unda keyingisi, Qanton Kuchbek bizga nimani eslatmoqchi? Is there any rice? Is there any rice? Yes, no. Guruch bormi? Ha? Ha? Yo'q. Guruch nima edi? Sanalmaydigan otlarga kirar edi. O'sha uchun bu yerga biz any'ni ishlatdik. Xo'p, keyingisi. There are a lot of vegetables. Bu yerda bir qancha sabzavotlar bor. Read and match with pictures. Demak, matnni o'qing hamda quyida berilgan rasm bilan taqqoslashtiring. On this table there is a lot of bread and honey. There are a lot of bananas, apples and tomatoes. Xo'p, bu stolda ko'pgina non va nima bor ekan? Asal bor ekan. Ko'pgina non va asal bor ekan. There are a lot of bananas, apples and tomatoes. Ko'pgina bananlar, olmalar hamda nimalar bor? Pomidorlar bor. Banan, olma va pomidor. Xo'p, qaysi biri bo'lishi mumkin? Qani banan, olma, pomidor. Banan bu yerda ham bor, olma bu yerda ham bor, pomidor B da bor. Unda bu yerga 1 qo'yamiz. Xo'p, to'g'ri. Ikkinchisi va uchinchisi qoldi. Bu rasmda ikkinchisi, bu rasm uchun ikkinchi matn to'g'ri keladimi yoki uchinchi matn mos keladimi? Qani ko'rib o'tamiz. On this table there is a lot of rice and sugar. There are a lot of bananas, apples and tomatoes. Bu stolda ko'pgina guruch va shakar bor. Qani guruch va shakar bor bo'lgan stolimiz bormi bolajonlar? Yo'q, to'g'rimi? There are a lot of bananas, apples and tomatoes. Xo'p, bananlar hamda olmalar va pomidorlar bor bo'lgan rasmimiz bor, lekin bizga guruch va shakar kerak. Xo'p, keyingisi. On this table there is a lot of bread and honey. Bu stolda ko'pgina non va asal bor. There are a lot of bananas, apples and pumpkins. Demak, bu qaysi bo'ladi? Bu uchinchisi bo'ladi, to'g'ri, chunki bu stolda ko'pgina non va asal bor, hamda bananlar, olmalar va nimalar, qovoqlar bor ekan. Xo'p, keyingisi. Read and answer the question. O'qing va savolga javob bering. Quyida matn berilgan. Bu savolga matnni o'qiganimizdan keyin javob berishimiz kerak. Unda oldin savolni o'qiymiz, keyin matnni o'qiymiz. Who is the cleverer? Kim aqlliroq? The ant or the grasshopper? Chumolimi yoki ninachimi? Chumol va ninach haqidagi ertakni hammamiz bilamiz, to'g'rimi? Xo'p, unda boshladik. One summer's day, a grasshopper met an ant. Let's sing and dance. The grasshopper said, "No, I'm busy," said the ant. "What are you doing?" asked the grasshopper. "Winter's coming. I want to have a lot of food in winter," said the ant. "Why? Look, there are a lot of vegetables and fruit. There is a lot of grass," the grasshopper said. "No, sorry, I must work," said the ant and went away. Qani unda tarjima qilamiz. Yozning bir kunida, yoz kunlarining birida ninachi chumolini uchratibdi. Ninachi chumolga shunday debdi: "Kel chumolijon, qo'shiq kuylaymiz va o'ynaymiz." Chumoli nima debdi? "Yo'q, men juda ham bandman," debdi. Ninachi esa: "Nima qilyapsan?" deb so'raganda, chumoli qarang nima deb javob beribdi. "Qish kelyapti. Men qish uchun
ko'pgina o'zimga yedigan ovqat tayyorlashim, to'plashim kerak debdi, g'amlashim kerak debdi. Nima uchun? Qara, ko'pgina sabzavotlar va mevalar bor. Ko'pgina ot o'simliklar bor debdi Ninachi. Yo'q, yo'q, kechirasan. Men ishlashim kerak, ishlashim shart debdi Chumoli va ketibdi. Xo'p, endi yo'lida davom etibdi ham deya deyishimiz mumkin. Endi qani bolajonlar bir o'ylab ko'raylikchi. Xo'p, yoz kunlarining birida juda ham ko'p mevalar, sabzavotlar, ot o'simliklar bor. Lekin bu har doim qishda ham shunaqa davom eta olishi mumkinmi? Albatta yo'q, to'g'rimi? Kuzda to'g'ri, meva sabzavotlar ko'p bo'lishi mumkin, lekin ular ham tugab qoladi va qishda biz o'zimizga yeyadigan meva sabzavotlarni g'amlashimiz kerak. Xo'p, bizada qanaqa maqol bor edi? Yaxshilab eslab ko'raylikchi. Qanaqa maqol bor edi? Yozda yaxshilab ishlasak, yozda mehnat qilsak, qishda uni rohatini ko'ramiz. To'g'rimi? Demak, bu yerdagi savolda kim aqlliroq? Ninachimi, Chumolimi? Nima deb o'ylaysiz, bolajonlar? Albatta, bizning mehnatsevar Chumolimiz. To'g'ri. Unda ketdik, davom etamiz. Supermarkets and shops. Supermarketlar va do'konlar. Xo'p, bu yerda nimalar berilgan? Bizga qani ko'rib o'tamiz. Sausages. Xo'p, sosiskalar, tomatoes, pomidorlar, chocolate cakes. Shokoladli nimalar? Tortlar, meat, go'sht, fruit cakes, mevali tortlar, lemons, limonlar, banana yogurt, bananli yogurtlar, lemon biscuits, limonli biskuitlar, cucumbers. Nima edi? Cucumbers bu albatta bodringlar, strawberries. Nima edi? Klubnikalar, milk, sut. Xo'p, endi bu yerda bizga dairy, bakery, meat, fruit and veg qismi bor ekan. Dairy, ya'ni sut mahsulotlarini sotiladigan bo'lim, bakery, non mahsulotlari sotiladigan bo'lim, meat, go'sht mahsulotlari sotiladigan bo'lim, fruit and veg. Demak, meva, sabza yoki bo'lmasa vegetarianlar uchun sotiladigan mahsulotlar bo'limi, to'g'rimi? Lekin bu yerda biz Tonguchbekga bir qaraylikchi, nazar solaylik, nima deyapti u bizga? There are a lot of vegetables. There is a lot of milk. Tonguchbek bizga aytayaptiki, qaranglar deyapti. There are a lot of vegetables. Bu yerda bir qancha sabzavotlar bor. Ya'ni there ishlatamiz. There is a lot of milk. Lekin sut kelsa agar there is ishlatamiz deyapti. Nima uchun? There is ishlatamiz chunki vegetables sabzavotlar bu sanaladigan, milk esa sut sanalmaydigan ot bo'lganligi uchun. Xo'p, dairy milk. Xo'p, bu yerda qani milk bormi? Albatta. Milkni ustini uramiz chunki bu yerda yozilgan. Bakery. Qani non mahsulotlariga, un mahsulotlariga nimalar kiradi bolajonlar? Bu yerda biz biscuits, cakes deb yozishimiz mumkinmi? Albatta, yozamiz. Qani unda cakes. Okay. Yoki bo'lmasam biscuits, yes? Okay. Biscuits. Meat. Okay, let's see. Where is the meat? Okay. Okay. Cakes and biscuits. Okay. Meat. Here is the meat. I found it. Meat. Okay. Sausages. Okay, right. Sausages, right? So, fruit and vegetables. Okay. For example, tomatoes. Cucumbers. Tomatoes, cucumbers, and lemons. Okay, we can write lemons. And so on. Okay, lemons. So the next one is work in pairs. Ask and answer. Xo'p, bu yerda biz dialogga qaraymiz hamda davom ettiramiz. Ask and answer. Sorang va javob bering. Meat section. Go'sht sotiladigan bo'lim. Bakery. Un mahsulotlari sotiladigan bo'lim. Fruit and veg section. Meva va vegetarian mahsulotlari sotiladigan bo'lim. Dairy section. Sut mahsulotlari sotiladigan bo'lim. Where can I buy sausages? Men sosiskalarni qayerdan sotib olishim mumkin? Xo'p,
Go to. Demak, bu xaridor so'rayapti. Unda sotuvchi yoki bo'lmasam yordam beruvchi supermarketdagi nima deb javob berayapti? Go to meat section. Ha, go'sht mahsulotlari sotiladigan bo'limga boring. Qani edi go'sht mahsulotlari sotiladigan bo'lim? To'g'ri, bu. Go'sht mahsulotlari sotiladigan bo'limga boring. Where u yerdan olishingiz mumkin, to'g'rimi? Okay. Let's continue. Where can I buy? For example, where can I buy cake? Okay. Where can I buy cake? Men tortni qayerdan sotib olishim mumkin? Qani bolajonlar, tortni sut mahsulotlari sotiladigan bo'limdanmi sotib olamiz? Yo'q. Un mahsulotlari sotiladigan bo'limdanmi? Albatta, ha. Bu bo'limdan sotib olamiz. Unda davom etamiz. Go to the bakery section. Okay? Bakery section. Demak, qaysi bo'limga? Un mahsulotlari sotiladigan bo'limga ekan. For example, where can I buy milk? Okay, where is milk? Milk is a dairy section. Okay, where can I buy? For example, watermelon. Qovunni qayerdan sotib olishim mumkin? You can buy it fruit and veg section. Okay, let's continue. Look and match. O'qing va joylashtiring. Xo'p, qani hozir biz qarab o'tamiz. Chap tomonda bizga so'zlar berilgan, o'ng tomonda esa rasmlar berilgan. Taqqoslashtiramiz. A bottle of, a packet of, a box of, a jar of, a bar of, a kilo of. Xo'p, ba'zi narsalar, mahsulotlar kilo bilan sotiladi, ba'zilari qutu bilan, ba'zilari esa paket orqali, ba'zilari konserva holatda bankalarda joylashtirilgan bo'ladi. Hammasini o'ziga xos kilogramda sotib olish usuli mavjud. Endi biz siz bilan birga hozir ingliz tilida bularni ko'rib o'tamiz. Look and match. A bottle of. Xo'p, butilkada, shishada nima bo'lishi mumkin? E, to'g'ri. E bo'lishi mumkin. Keyingisi a packet of. Paketda nima bo'lishi mumkin bolajonlar? B. Okay, right. B. Choy bo'lishi mumkin, to'g'rimi? A box of qutida nima bo'lishi mumkin? Qutida qani? Qutida F shokolad bo'lishi mumkin, to'g'ri. A jar of bankada nima bo'lishi mumkin? Jam, G1, okay? A bar of xo'p, qani? Biz nima deymiz? A bar of chocolate, okay? A bar of chocolate. Hey, okay, what is the difference? A bar of chocolate and a box of chocolate. Box of chocolate bu qutidagi shokolad. A bar of chocolate bu esa qutidagi emas, alohida bu to'rtburchak shaklidagi shokoladga aytamiz, to'g'rimi? Xo'p, keyingisi a kilo of. Kilo orqali nima bo'lishi mumkin? Albatta, bu poliz mahsulotlari bo'lishi mumkin, to'g'rimi? D bor. Sir. How much does it cost? Necha pul turadi? Find the meaning of the words in the word list. Demak, biz hozir matnni o'qiymiz. Keyin esa rasmda belgilanganlarni topamiz. I'm a small and red. Men kichkina va qizil rangdaman. I grow very fast. Men juda ham tez o'saman. I grow under the ground. Men yerning tagida o'saman. You can eat me raw. Sen meni xo'p pishirmadan xomlayin yeyishing mumkin. I'm in salads. Men salatlarda borman. Qani qaysi biri bo'lishi mumkin? Rasmlarda ko'rib o'tamiz, bolajonlar. Radish, rediska, potato. Kartoshka, mushroom, qo'ziqorin, turnip, sholg'om. Xo'p, keyingisi nima bo'lishi mumkin? Men kichkinaman va qizil rangdaman debdi. Men juda ham tez o'saman. Yerning tagidaman. Meni xomlayin pishirmasdan yeyishim mumkin. Men salatlarda bo'laman. Xo'p, qaysi biri? Albatta, A. A, to'g'rimi? Okay. A1, ya'ni burada bu birinchisi. Xo'p, ikkinchisi. I'm not a plant. Men o'simlik emasman. I'm white or brown. Men oqman yoki bo'lmasam jigar rangdaman. I have a hat, meaning qalpog'im bor. I grow on the ground. Men yerning ustida o'saman. People usually don't eat me raw. Ha, insonlar meni odatda xomlayin yeyishmaydi. Demak, pishirib yeyishar ekan. Qani nima bo'lar ekan bu yerdan? Xo'p, qaysi biri yerning ustida va qalpog'i bor? Albatta, bu 2 qo'ziqorin.
Bize bir multfilm bolardı Özbek dilde. Esingizge keldi mi bolajonlar? Qozi qarin yomg'iri meniki. Qulib na yomg'iri esa meniki degan. O'sha multfilmdagi qozi qorinlardan bu. Xo'p, keyingisi ketdik. I'm the most popular vegetable in Uzbekistan. Men Uzbekistondagi eng mashhur sabzavotlardan biriman. I grow under the ground. Men yerning tagida o'saman. I'm brown. Men jigar rangdaman. You can't eat me raw. Sen meni xomligimcha pishirmasdan yolmaysan. Children like me very much. Bolalar meni juda ham yaxshi ko'radi. Qani bu qaysi bizning mahsulotimiz ekan? Vegetable deyapti. Vegetable nima edi bolajonlar? Sabzavotlar edi. Unda B1. Okay. B1. Here is, we can write B1. Okay. So, let's continue. Do you want to be healthy? Bolajonlar, sog'lom bo'lishni xohlaysizmi? Albatta, ha deymiz. Ha deymiz, to'g'rimi? Har bir bolajonimiz sog'lom bo'lishni xohlaydi. Read and answer the questions. O'qing va savollarga javob bering. So, what is in your lunch box? Xo'p, tushlikdagi qutingda nimalar bor? Is it healthy food? Sog'lom ovqatlarmi? Qani qarab o'tamiz. My lunch box. Mening tushlik qutichim. I look in my lunch box to see sandwiches there with cheese or sausage or maybe a pear. Sometimes it is an apple or a raw vegetable. I like healthy lunches because they help me grow. Okay. Very interesting poet, yes? Demak ki juda ham qiziqarli bir she'r ekan. O'zbekchaga tarjima qilamizmi? Men tushlik qutimga qaradim. U yerda sandvichlarni ko'rdim. Qani qaysi birda ekan sandvich? Bu yerda ham bor, bu yerda ham bor. With cheese or sausage. Pishloq va sosiska bilan birgalikda deyapti. Or maybe pear. Bo'lmasa nima bo'lishi mumkin? Shaftoli ham bo'lishi mumkin ekan yonida. Xo'p. Sometimes it is an apple. Ba'zan olma ham bo'lishi mumkin ekan. Or raw vegetable. Yo'q bo'lmasa pishirilmagan sabzavotlar ham bo'lishi mumkin ekan. I like healthy lunches. Men sog'lom ovqatlanishni, tushlikdagi ovqatlarni yeyishni xohlayman. Because they help me grow. Chunki ular meni sog'lom tarzda katta bo'lishimga yordam beradi. Xo'p, biz hozir bu yerga qaysini belgilaymiz? Albatta, buni belgilaymiz. Chunki bu yerga nima deyapti? Olma yoki shaftoli deyapti. Banan degan so'zni ko'rmadik, to'g'rimi? Read the text. Quyidagi matnni o'qiymiz hamda qarab o'tamiz. Qani nima debdi bizga? Does should mean can must like. Quyidagi matnda should so'zi can, ya'ni should qilishing kerak degan maslahatni bildiryapti bizga. Can qila olasanmi? Must qilishing kerak, shart, like. Qilsang o'zingga yaxshi, ya'ni yoqsa qilasan degan ma'noni bildiradimi? Qani ko'rib o'tamiz. Quyidagi rasmlarimizda nimalar bor? Xo'p, shokolad bor, baliq bor, sut bor, suv bor, kartoshka, o'rik, yoki bo'lmasam shaftoli, tuxum, go'sht, non hamda pishloq bor. Qani ketdik bolajonlar. To be healthy you must eat good food. Sog'lom bo'lish uchun siz yaxshi ovqatlanishingiz kerak. Kerak deyapti, to'g'rimi? Bu yerda must. Okay. Good food gives you a lot of energy, vitamins and minerals. Yaxshi ovqatlanish sizga juda ham ko'p energiya, vitaminlarni hamda minerallarni beradi, organizmingizga yetkazib beradi. The best way to get these is to eat fresh food and vegetables 5 times a day. Okay. Demakki kunda 5 mahal toza meyvalarni va sabzavotlarni yeyish bu eng yaxshi ovqatlanish hisoblanar ekan. The best way to get these is, okay? The best way to get these is, drink a lot of water. Ko'pgina suv iching. You should have 2 liters every day. Okay? Demak siz 2 litr kunda suv ichishingiz kerak ekan. You should eat bread, meat and potatoes for energy. Siz demakki nonni, go'shtni va kartoshkani energiya to'plash uchun iste'mol qilishingiz kerak. You should, yes? Eggs, fish and milk make your bones strong. Tuxumlar, baliq hamda sut sizning organizmingizdagi suyaklarni kuchli qiladi. Meat, eggs, fish, cheese, milk help you to be strong. Go'sht, tuxumlar
Hem de balık, goş, tuxumlar, meat, eggs, fish, balık, cheese, pişloqlar, süt ise sizin küçülü buluşunuzda yardım beredi. To have good hair and eyes, you should eat eggs and fish. Demek ki, yaxşı uzun saçım bolsun deseniz ve kuruş kabiliyetim yaxşı bolsun deseniz, tuxum ve balık istemal kılış gerek ikan bolacanlar. But you shouldn't eat a lot of sweets or chocolates. Lekin siz kop ham şokolad yok bu masa şirinliklerini istemal kılmayın. Nima uchun? Çünkü because they're bad for your teeth. Demek ki o sizin tişingiz uchun sağlıklı emas. Tişimiz çürüşü mümkün. Doğru mu bolacanlar? And you shouldn't eat at a different time or often eat a lot. Demek ki siz kunda har xil vaqtlarda yok bo'lmasa tez-tez ovqatlanmasligingiz kerak. Juda ham to'g'ri va yaxshi maslahatlarni beribdi. To'g'rimi? Unda ko'rib o'tamiz. Should qaysi ma'noga ishlatilgan bu yerda? Oldin shouldni topamiz. Xo'p, birinchisi should. Qani edi should? Bu yerda bor. Yana qayerda bor? You should eat bread, meat and potatoes for energy. Demak bu yerda yeyishingiz kerak ma'nosiga kelgan, to'g'rimi? Kerak ma'nosiga, to'g'ri. Xo'p, yana qani qayerda bor ekan should? Shouldni topamiz bolajonlar, shouldni topamiz. Shouldn't should bor ekan bu yerda. Nima deyapti? To have a good hair and eyes, you should meet eggs and fish. Qilishingiz kerak ma'nosida, to'g'rimi? Shart kerak ma'nosida, to'g'ri. Must bilan sinonim bo'lishi mumkin, but you shouldn't eat, lekin yemasligingiz kerak. Ya'ni mustn't demoqchi, to'g'rimi bu yerda? Chunki u tishingiz uchun yaxshi emas. Should at different time or often bu yerda ham maslahat berayapti, ya'ni kerak ma'nosini bildirayapti. Xo'p. How many? How much? Quyida biz siz bilan birga grammatikadan mavzularni ko'rib o'tamiz. How many va how much? How many sanaladigan otlar bilan, how much esa sanalmaydigan otlar bilan ishlatiladi. Sanaladigan otlarda how many ko'plik formasida, sanalmaydigan otlarda how many birlik formasida keladi. Xo'p, qani unda ko'rib o'tamiz. How many animals are there? Bu yerda nechta hayvon bor? Hayvon sanaladimi bolajonlar? Albatta sanaladi. Ko'plikda kelganmi? Albatta ko'plikda kelgan. Ko'plikda kelgan qayerdan bildik biz? S qo'shimchasi orqali bildik, to'g'rimi? Unda bu yerda nechta hayvon bor? How many balls can you carry? Siz nechta koptokni tashiy olasiz? Balls, koptoklar sanaladimi? Albatta. How many blades or grass are there? How many cars can you see? How many children are playing? How many colors of the rainbow? How many eggs for breakfast? How many fishes can you swim in? How many games shall we play? How many grains of sand in your hand? How many pieces of cake did you eat? How many planks of food? Of wood are there? How many toys do you have? Eng oxirgisini ham sizni nechta o'yinchog'ingiz bor? Demak, bu yerda toys o'yinchoqlar ma'nosiga kelyapti. Bu yerda sanaladigan va ko'plik bilan ishlatayapti. Keyingisi, qani birlikda keladigan va sanalmaydigan otlarni ham ko'rib o'tamiz va bu yerda how much iborasini ishlatamiz. Bu yerda how many edi, bu yerda esa how much. How much cheese is left? Qancha pishloq qoldi? Pishloq sanay olamizmi? Sanay olmaymiz. Birlikdami? Albatta birlikda. Chunki bu yerda es yok bo'lmasam s qo'shimchasi yo'q. To'g'rimi bolajonlar? Keyingisi, how much effort does it take? Keyingisi, how much further to walk? How much homework must I do? How much milk is in the bottle? How much noise can you hear? How much rope do I need? How much sand is on the beach? How much soup in the bowl? How much stuff is in my room? How much time do we have left? How much traffic is there? How much water should I drink? How much water should I drink? Man qancha suv ichishim kerak? Bu yerda biz waters deya olamizmi? Yo'q, albatta waters deya olmaymiz. Nima uchun? Chunki bu yerda how much keldi. Hamda water birlikda kelishi kerak, ko'plikda emas. Bolajonlar, biz bugun siz bilan birga quyidagi mavzularni ko'rib o'tdik, hamda sovrinli savolimiz. Sog'lom bo'lishimiz uchun yana nimalarga e'tibor berishimiz kerak? To'ng'uchbek kanaliga obuna bo'ling, hamda like bosishni unutmang. Ko'rishguncha, xayr, sog' bo'ling bolajonlar.